Bilasizmi, Virjil van Dayk futbol tarixida birga bir holatda aldab o'tish eng qiyin bo'lgan futbolchilardan biri hisoblanadi. Lekin mana shu to'rtta futbolchi buni ajoyib tarzda uddalagan. Oxirgisi esa buni shu darajada qildiki, Virjil o'sha epizodda go'yo raqsga tushayotgandek ko'rindi. Agar kanalimizni kuzatib bormasangiz, bizni yana ko'rish ehtimolingiz juda kam. Lekin obuna bo'lgan bo'lsangiz, tabriklaymiz. Bu yog'iga har kuni yangi bilimlarga ega bo'lasiz. Xuan Xi Chxan va Van Dayk to'qnashuvi. O'sha kuni Xuan uni butunlay bo'lib tashladi. Van Daykni bir tomonga, to'pni esa boshqa tomonga yo'naltirdi. Himoyachi go'yo GPS signali yo'qolgandek joyida aylanib qoldi. Van Dayk va Stevan Yovich to'qnashuvi. Yovich uni shunday o'ynatdiki, Van Dayk go'yo sekinlashtirilgan rejimda harakatlanayotgandek ko'rindi. Bitta teginish va Virgil muzlab qoldi. Boshqa futbolchilar esa nima qilishni bilmay, quvonish yoki afsuslanish orasida qotib qolishdi. Ivan Perisic Van Daykka qarshi birgina chaqqon harakat va Virgil maydonda go'yo arvoh ko'rgandek sirg'anib ketdi. Hatto sharhlovchi ham o'sha paytda o'zini kulgidan to'xtata olmadi. Va nihoyat oxirgisi Kaysedo Van Daykka qarshi. Kaysedo uni himoyachi ekanligini unuttirib qo'ydi. Birgina feint, birgina burilish va butun stadion jim bo'lib qoldi. Van Dayk muvozanatni yo'qotdi va u himoyachi emas, go'yo raqqosga aylandi.